Yurtimizda koronavirus bilan kasallanishning kunlik ko'rsatkichi kundan kunga oshayotgani har birimizni hushyorlikka chorlaydi. Buning sharti esa oddiy, karantin talablariga rioya qilish va imkon qadar ehtiyot choralarini ko'rish lozim. Xo'sh, maxsus komissiya tomonidan tasdiqlangan karantin choralari o'z ichiga nimalarni oladi? Nega cheklovlar qat'iy emas? Emlanganlar orasida vaksina salbiy ta'sir ko'rsatganlar bormi? Shu kabi yurtdoshlarimizni qiziqtirayotgan qator savollarga hamkasbimiz Nargiza Bobojonova mutaxassis bilan suhbatlashib javob oldi. Har kuni biror yumush bilan ko'chaga chiqamiz, jamoat orasida bo'lamiz. Nazarimizda hamma sog'. Koronavirus xavfi bizni o'rab turgan atrofda yo'qdek go'yo. Unda nega kundan kunga kasallanganlar soni ortmoqda? Nega taqsimlash markazlari bemorlar bilan to'lyapti? Balki ularning orasida ertaga siz u biz ham bo'lishimiz mumkindir. Bunday xavfni oldini olish uchun esa karantin choralari kuchaytirilmoqda. Xo'sh, 1-maydan yana qanday cheklovlar kiritildi? Mana 1-maydan kasallik aniqlanish darajalari oshgandan keyin karantinga yana e'tibor kuchaytirildi. Agarda biron bir institutda, biron bir fakultetda, biron bir talabadan COVID musbat chiqqan bo'ladigan bo'lsa, o'sha guruh o'ziga yoki bo'lmasa o'sha fakultetda o'ziga karantin e'lon qilinadi faqat. Butun institutga emas, tekshiruvdan o'tadi, 10 kundan keyin bularni yana o'sha o'qishni davom ettirishga ruxsat beriladi. Yopiq joylarda konsert berish yoki jamoat joylarida uchrashishi taqiqlanib qo'yildi vaqtinchalik, ochiq joylarda o'sha konsert berish mumkin. Shu o'rinda odamlar orasida haqli e'tiroz, mushohada va muhokamalar bo'lyapti. Ya'ni yopiq saroyga borgan o'sha odamlar ochiq saroyga ham boradi. Qani mantiq, qani ma'ni bunday cheklovlardan? Yopiq xonalarda hozir konsert berishni taqiqlanganini e'tiborga oladigan bo'lsak, yopiq xonada bu bir nechta insonlar o'tiribdi. Ba'zilari aytganimizdek niqob olib tashlagandan keyin u virus tarqalib shaqqa chiqib ketmaydi. Shu xonani o'zida bir qancha fuqarolarni kasallantirishiga sabab bo'ladi. Agar ochiq joyda bo'ladigan bo'lsa, havo almashib turibdi, shamollab turibdi bu xona, namligi yetarli darajada bo'lib turibdi. Bu yerda kasal odamdan yoki tashuvchidan yuqish oldini olish birinchi niqob bo'ladi. O'shaning uchun ham bu ochiq joylarda konsert berayotgan yuqish ehtimoli juda past bo'ladi. Juda past bo'ladi. Yopiq xonalarda yuqish ehtimoli juda yuqori. O'shaning uchun hozirgi o'sha karantin cheklovlarida ham mayli o'sha ochiq joylarda konsert berish taqiqlanmagan. Bugun mutaxassislar tomonidan koronavirusdan saqlanishning ikki yo'li yagona umid sifatida keltirilmoqda. Biri muntazam niqob taqish va gigiyena qoidalariga rioya qilish bo'lsa, ikkinchisi COVID-19 ga qarshi vaksina bilan emlanishdir. Biroq xorijiy ommaviy axborot vositalarida vaksinalar haqidagi turli gap-so'zlar, qator mamlakatlarning salbiy xulosalari ko'pchilikda hadik va xavotir uyg'otgani bor gap. Bu qanchalik o'rinli? Bizda hozircha bunaqa voqealar bo'lgan yo'q. Albatta, bu makroorganizm bo'lgandan keyin bu oddiy vaksinatsiya bo'ladimi yoki oddiy ukol bo'ladimi, organizm shunga qarshi reaksiya qiladi. Bu reaksiya qilishi biroz isitma ko'tarilishi bo'lishi mumkin, biroz holsizlik bo'lishi mumkin, lekin bu narsa vaqtinchalik. Hozircha o'sha emlash ishlarini o'tkazilgan aholi territoriyada o'lim holatlari yoki bo'lmasam og'irlash qolish holatlari yo'q. Cheklovlarga qaramay odamlar ko'chalarda tibbiy niqob taqish talabiga rioya etmayapti. Jamoat transporti odamlar bilan to'la harakatlanishda davom etmoqda. Kafe va restoranlar ham avvalgidek gavjum. Demak, biz qat'iy kurash e'lon qilmas ekanimiz, koronavirus ham ortga aslo chekinmaydi.